خصوصاً من شو اشتریدم بر قطع خوش سالی که گن خورقیلی که گن یاغمر یاغن یاغمایده و افغانستان بر نما اکنچلی تکنچلی ملک ده اکنچلی هم بولمایده مردم لعاش خالگن شنو چون زراعت وزارت وزیفه ده که باید qanchalik ishga bu borada qila oladi boyat qilsin. Qilishlik uchun avval boya suvda ishlashlik kerak. Mana endi iqlim o'zgarishini nazarga olsak, Afg'onistonda harorat darajasi ham yuqori ketgan. Bu qanday ta'sirlarni qo'ygan dehqonlarning hayotiga va ayniqsa ziroat sohasida? Afg'oniston bunday bir baland qullada, tepada qaror topgandi. Nima chor tomoniga suv beradi, o'zi quruq. Suv baxshida asosan 3ta sizdan mudiriyat tilaydi. Birinchi mudiriyat osmondan kelayotgan suvni kosalar bilan va zarblar bilan jamlab olishingiz kerakki, zoya bo'lmasin. Ikkinchisi, bu kosalaringizdan, zaxiralaringizdan mazraingizni, ekiningizni ustiga intiqol berishingiz kerak bir yaxshi tariqada yo'lda zoya bo'lmasin. Uchinchisi, ekinni ustida bundan bir nimada ish olishingiz kerak bir chorchopdagi bir tariqada ish olishingiz kerakki u yerda zoya bo'lmasin. Biz buni uchalasi uchun ham ishlaymiz. Birinchi osmondan kelayotgan suvni zaxira qilib olishlik uchun o'tgan yili 450-500 billar zaxiralar tuzatdik. Ikkinchisi zaxiralardan kanallarga intiqol berishlik uchun mayda-mayda kanalchalar tuzatamiz. Uchlanjisi solim istifoda qilishlik uchun hozirgi dunyoda muravvaj bo'lgan sistem qatarot deydi, tomish tariqasi. U sizni mazraingizdan niyol daraxtingizni tagiga bir-bir tomib turadi. Oqshomdan ertangachalik tomsang, bir satil suv tommaydi, u yaxshi rishasigachalik, pay-payigachalik yetib boradi. Ana bu uchala tariqani ustida ham biz ishlaymiz. Nima o'tgan yil ham ishladik, bu yil ham ishlaymiz, minglarcha mayda kanallar ham ishlaymiz, yuzlarcha zaxiralar ham ishladik va sektor xususi tariqadan o'z tarafidan ifhom amma tushuntirishlik uchun ham dehqonlarga, viloyatlarda mardimlarga tushuntirishlik uchun silla silobiy tariqadan ish olmaylar. Mana bu tomish tariqasidan, qatros tariqasidan ish olinglar deb uchala baxshda ham ishlaymiz. Qanchalik suvimiz bor? Shuni o'z andozasida istifoda qilaylik. Toki mana shu kelayotgan tag'ir iqlim, il aylanish, havo aylanish, nima choquvdan amonda qolaylik. Birinchi katta ishlashimiz mana Qo'shtepa kanali. Buni biz hozir ham mana bir majlis tayyor bo'lib to'xtabdi. Menga intizor bormoqchiman. Shu Qo'shtepani kanalini soxtamoniy baxchida gaplashmoqchimiz biz. O'sha suv qaytarayotgan obgardonlari bo'ladi, shularni borasida gaplashmoqchimiz. Har sohadagi obgardon quriladi. U tariqa bilan atroflarga suv chiqariladi. Shularni ustida hozir biz ishlaymiz. Shamolda bu bir katta bir uzun ketgan bir taxta zaminda Tangi Toshqo'rg'ondan o'tsangiz to bandar oqinagachali. Inshaalloh shu dashti biyobon xushkav xoli ko'rasiz ko'm ko'kka tabdil bo'lib nima hayvonot va insonot va parandalar hammasi bundan bahramand bo'ladi. Men yaqinda Afg'oniston shimolidagi Qo'shtepa kanalini yaqindan borib ko'rdim. U yerda masalan dehqonlar suv olmoqchi bo'ladi, lekin suvda muammo bor. Sizlar qo'ymaysizlar. Nima uchun? Bu borki nima kanalni o'zi boradi u ochiladi u o'sha baland nimasi band darvozasiga ochiladi, band ko'tariladi, suv quyiriladi. Davlatiy yerlarga albatta davlat o'zi bir chorchop bir qonun tuzatadi, azru u mardimga beradi ham bir qonun yuzidan beradi. Va shaxsiy mardim ham o'z zaminida ekadi, unga ham suv beriladi. O'sha azru merob degan bir narsa bor siz bizdagi, aka suv ustida yuriydi, suv taqsimotini qiladi. O'shani qonun bo'yicha bu beriladi. Hozirgacha unday narsa yo'qdi. Hozirgacha bizda millatimiz o'sha davlatiy yerlarda ham hech kimdan so'ramasdan, qaramasdan boru katta-katta zaminlarda qo'y suruv, eku, polizlar eku, nimalar quradi. Shuning uchun bizda o'rta shu ziroat tomonidan boradi bu barakonlar. Ularga tushuntiradiki, bu zamin davlatiy zamindir.
سیز آل محسن ایک محسن بسید وزارت زراعت که مراجعه کلین برگ خلاکان سیز ده مساربتی سیز که یرت پایدالی بومیده دوامدار بولمیده شنو چون سیز بر آدرستن کلشیز کرده اوز کلیز منان کم ایشیز کرده دی بار تشون ترد انا شو بو این اکاس دپاده دهقانلرنینگ زراعتی محصولاتلاری اوچون بازار کرک لیکن حاضرده منا شو بازار یوق و صادرات هم یوق سیزلر بو خصوصا نما قلیابسیز دهقانلر اوزده یکی اوچلر اوزده نماسنه قلگه کترکان زحمت حقه که اوشو محصولاتلاری ده منگه رنگ برشلی اوچون کیچه کندز اشلی اوز برنچه ایکشته یخشی تخم اکسه اکنچه طریقه ایکشلی ده یخشی طریقه ده اکسه uchinchisi shuni parvarish qilishlikda yaxshi tariqa bilan parvarish qilsa to'rtinchisi buni hosillarini jamlab olishlikda yaxshi tariqada jamlab olsa toki mevalar mahsulotlar ozor ko'rmasa beshinchisi buni yerlashtirish kvartallarga tariqasida bir yaxshi tariqada yerlashtirsa to bozorga bormasdan xarob bo'lib qolmasa to'rtinchisi buni birinchi afg'onistonni o'zida sotib olishlik pulsiz qilishlik buni shu afg'onistonni bozorga arza qilishlik dunyoga arza qilishlik borasida va umuman sartxona degan bir narsa borki dehqon bilan bozorni o'rtasida bir zaxiragohdaki shu yerda asraysiz xarob bo'lmaydi afg'oniston 40-45 yil 100 yildan beri ekuvchilari o'z pikrichali ishlab kelgan u qadimiy uni biz ko'shish qilamizki shu zamonda asriy nima sistema کشت و زراعت و پرورش و برداشت و بسته‌بندی بوده شونگه قرارت آل کلسه حاضرگه چل او چیلدن بره الحمدلله کب یخشه او تز قرپی ست انشالله بز بباره ده پیش گید کن بز و کیچه کندوز کشت خلاوز که بر ده خانوز ده بر تشلکن تخمه هم اونگه حاصل آل کلسه صادرات که مثلا پاکستان مثلا صادرات پاکستان، اروپا، روسیه، آل حاضر روسیه بزگه ترپن سپرقه گن nima narsa bo'lsa uni bozorda o'tardi deb bo'lsa biz olib ketamiz va shunga o'xshagan pokiston hindiston chin hozir chin bilan ham yaxshi kelishyotibmizki shu sodirot borasida va urupo ayni mana shu gilos toza yaxshi mevamiz bizda qancha ro'z oldin urupo ketdi shunga o'xshagan dunyoni kunji kunoriga hatto mana shu shimolda qavullar har bittasi alohida alohida kvartallarga tashlanib to urupolargachalik ketdi va kecha kunduz bizda bu yerda riyosati sektor xususiy degan bir riyosatimiz bor bu xolis tijorlar bilan ishlaydi va vazir sohib tijorat ko'p bir yaxshi kishida kecha kunduz yugurib chopadi ular bilan yaxshi kelishuv bordi o'toq tijorat mana undan tashqari o'z o'zida o'toq ziroat degan bir o'toqimiz bor ular bilan kecha kunduz ishlaymizki shu birinchidan to bizda dehqonimiz shunday narsani qo'lga keltirsaki buni bozor xohlasa ikkilanchisi bozordan boshqa bozorlarga yetkazsak.